Alisher Hamroyev 1976-yilning 2-yanvar sanasida Buxoro viloyatining Kogon shahrida tug'ilgan. U yoshligidan san'atga qiziqqani bois maktabni tamomlab Toshkentga kelgan hamda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohiga o'qishga kirib, drama va kino aktyorligi bo'limida tahsil olgan. Ushbu oliygohda u xalqimizga tanish aktyor Uchqun Tullayev bilan bir kursda o'qigan. Oliygohni tamomlagach, aktyorlik faoliyatini O'zbek milliy akademik drama teatrida boshlagan. Ushbu teatrda ishlash davomida u o'nlab spektakllarda ishtirok etgan. Alisher Hamroyev tomoshabinlarga asosan kinodagi obrazlari orqali tanilgan bo'lib, kino aktyor sifatida Dilxiroj, Notanish polvon, Marjona, Yodgor hamda Gulxan atrofidagilar kabi o'nlab filmlarda suratga tushgan. Ming afsuski, ushbu aktyor 2005-yil 29 yoshda saraton xastaligi sabab olamdan o'tgan. Alisher Hamroyevning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, u 2001-yilda o'zi yoqtirgan Dilnavoz ismli qiz bilan oila qurgan. Ular bir o'g'il va bir qiz farzandli bo'lishgan. Taqdir taqazosi bilan aktyorning o'limidan 3 yil o'tib, uning turmush o'rtog'i Dilnavoz Mahmudova ham og'ir xastalikka chalinib, olamdan o'tgan. Bugungi kunda Alisher Hamroyevning farzandlari: qizi Madinaxon 18 yosh, o'g'li Iskandar esa 16 yoshda bo'lib, xolalari qaramog'ida yashab kelishmoqda. Ushbu iste'dodli aktyor, garchi hozirda hayot bo'lmasa ham, o'zining unutilmas obrazlari bilan muxlislar qalbida mangu yashaydi. Aziz tomoshabinlar, agar rolik sizga yoqqan bo'lsa, unga like bosishni unutmang.